Diqqat qidiruv. Bedarak yo'qolgan shaxsni topilishida ko'mak so'raymiz. Musurmonova Charos Kamol qizi 2024-yil 29-may kuni yashash uyidan maktabga chiqib ketib bedarak yo'qolgan. U 2007-yilda Jizzax viloyati Paxtakor tumanida tug'ilgan. Alohida belgilari: bo'yi 165-170 sm atrofida, bug'doy rangli, o'rtacha gavdali, sochi, qoshlari va ko'zlari qora rangda, sochi o'rtacha uzunlikda. Ushbu shaxs haqida ma'lumotga ega bo'lgan fuqarolar hududiy ichki ishlar organlariga yoki 102 raqam orqali xabar berishlar so'raladi. Fuqarolar tomonidan taqdim etilgan har qanday ma'lumotlar sir saqlanishi kafolatlanadi.